bugun anchadan beri kutilgan suhbatimiz mehmoni, ko'rsatuvimiz mehmoni Murodxon aka. Murodxon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shu Toshkent City'dagi juda katta bir proyektga qo'l urganmiz. Proyekt mana shu hali ko'zga ko'rinmaydigan narsaga hozir salkam 10 million AQSh dollariga yaqin xarajat ketdi. Poydevorini o'ziga ketadigan temir miqdori Fransiyadagi, Parijdagi Eyfel bashnasiga ketgan temirdan ko'proq temir ishlatiladi poydevorini o'ziga. Zo'rga bo'ldi lekin. Katta bir loyihalarni qilib, uni orqasida xolis niyat turgan bo'lsa, qo'rqmasdan qilirish kerak. Shu narsani qila olmaymanmi? Oxirigacha yetkaza olmaymanmi degan savol bo'lmasligi uchun mana shu hadis quvvat beradiki, ko'pchilik aytadiki, qizlar uyda o'tirish kerak, boshqa qilish kerak. Shu bo'yicha fikrlaringizni do'stlashsangiz. Bu pul nima bo'ladi? Bu daromad desak, rizq belgilangan, nima ish qilmasangiz ham o'sha rizqingizni topasiz degan gapni gapirganda, ko'plab yoshlarimiz, farzandlarimiz, N-Factor muxlislari o'zi yaxshi ko'rgan qahramonni eng yaxshi ko'rgan avtori va kitob nomini aytishsa, qaysi ikkita, uchta avtori yoki kitobni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun anchadan beri kutilgan suhbatimiz mehmoni, ko'rsatuvimiz mehmoni Murodxon aka. Murodxon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Murodxon aka, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. 1 yil, 2 yil, 3 yilda bugungi kunda yurtdoshlarimiz Murod Nazarov timsolida nimalarni kutib qolishimiz kerak? Mana shu oxirgi payt hozir yana chiqishlarimizni kamaygani sababi boshqa proyektlarni hozir yangi proyektlar qilmayapmiz. Sababi bizlar uchun eng mas'uliyati katta, bir eng nima deydi, bizlarni ruhlantirib, katta e'tiborni, ilhomlantirib, e'tiborni o'ziga jalb qilayotgan loyihamiz bu albatta mana shu Toshkent City'dagi juda katta bir proyektga qo'l urganmiz. Uning uchun ko'p tayyorgarlik ketyapti, juda ham ko'p tayyorgarlik ketyapti. Men yashirmayman. Hozirgi hali fundament holatiga mana endi kelinyapti. Hali kotlovan qilindi, o'sha yer zamin o'zgartirildi, tekshirildi. Juda ko'p o'zgarish, izlanishlar qilindi. Proyekt mana shu hali ko'zga ko'rinmaydigan narsaga hozir salkam 10 million AQSh dollariga yaqin xarajat ketdi. Yerni o'ziga. Yerni o'ziga. Ko'zga ko'rinmaydigan. Mana shu fundamentdan chiqib yer bilan tekislangunimizcha yana bundan ancha ko'p ketadi. Ya'ni lekin men bir misol tariqasida keltiraman. Poydevorini o'ziga ketadigan temir miqdori Fransiyadagi, Parijdagi Eyfel bashnasiga ketgan temirdan ko'proq temir ishlatiladi poydevorini o'ziga. Zo'rga bo'ldi lekin. Shuning uchun bu juda jiddiy loyiha. Bu xudo xolasa nafaqat O'zbekiston, balkim bu ushbu mintaqada ham hali bo'lmagan bir loyihaga qo'l urdik. Bunda shoshib bo'lmaydi, lekin puxta bir yondashuvlar bilan qilyapmiz. Xudo xolasa yillar oxiridan mana shu qad rostlashni boshlaydi bino va nasib bo'lsa keyingi yil mana shu paytlariga O'zbekistondagi eng baland binoni o'zini qaddini rostlab keyingi yil mana shu paytlarda turgan bo'ladi. Alloh nasib qilsin. Murodxon aka haqiqatan bir juda shuni o'zini ko'rib, ko'pchilik hali aqli yetmagan yoki hali birinchi Gagarin kabi birinchilardan har doim yangi qilgan loyihalaringiz, hech kim qilmagan ishlarni qilishga harakat qilasiz. Yangi loyihalaringiz birortasi bir-biriga o'xshash emas. Shuni orqasidagi filosofiya, shu orqadagi bir ichki dunyoyingiz bilan bo'lishsangiz. Biz bunaqa katta qurilishlar ham qilib tashlamaganmiz shu paytgacha. Yoki bitta qaysidir loyihamiz juda katta muvaffaqiyatga ega loyihalarimiz ko'p bizda. Talash bir kunda sotilib ketgan loyihalarimiz ham bor. Yoki bo'lmasam o'sha boshida sotilgan narxiga qaraganda bitishiga yaqin 2 barobar narxi oshib ketgan. Ya'ni talab katta. Boshqa kompaniyalar ham bizga o'xshatib qurishga harakat qilyapti. Lekin biz unaqa qurmaymiz. Nimaga? Bundan o'tildimi? Yana boshqacharoq, yaxshiroq narsa quraylik deymiz, chunki maqsad faqat pulga ketadigan quvish emas. Ishqibozchilik ham bor-da. Mashincha topgan bo'lsak ham orasidan o'sha qanaqadir qismini yeb ichishimizga o'zimizga yetadigan bo'lsa, muncha topsak ham o'sha baribir sal o'zgaradi. Insonni oxirida bir kosa ovqatga to'yadi. To'yadi va albatta topishimizga yarasha xarajatimiz ham ko'payadi, lekin u boshqacha xarajatlar. U boshqa o'sha oila a'zolaringizga, qon qarindoshlaringizga, qo'ni-qo'shni, jamiyatga qo'shadigan hissalaringiz bilan haqiqatdan juda ko'payib ketib qoladi, lekin
pul asosiy maqsad bo'lmagani uchun birinchi o'rinda ruhlantiradigan loyiha bo'lishi kerak. Mana shu loyihadaligidek hali chizilganidanoq bizani o'zimizni ruhlantirsa, u keyin qachon qurilarkan deb shu qiziqib o'zimiz shuni kutib, qurilish boshlangandan har gal shu qurilishga tortadigan obyektlar bo'ladi o'zi. Ilhomki o'sha uylarimiz oxirida ham chiroyli bitadi, o'sha uylarimiz har doim tez sotilib ketadi. Shuning uchun ko'ngil tortmaydigan loyihalarni qilmaymiz. Chunki nima deydi, haqiqiy baxt bu nima deydi, har tomonlama целостный bo'lish kerak deydi-yu, faqat mablag' topgan odam ham 100% xotirjam bo'lmaydi. Shunaqa. Faqat yaxshi narsa qilsangiz ham, lekin pul topmasangiz, u ham bir tarafdan ozgina alam qiladi. Xursand bo'lasiz. Lekin ham mablag' taraflama, ya'ni daromaddan qiziq bo'lsa, lekin bu tarafdan ham o'zingizni ilhomlantirsa, ham buni orqasidan mijozlaringizdan keyin rahmatlarni eshitib, bolalaringiz oldida ham bir faxrlanadigan narsa qilsangiz, nima deydi, har taraflama odam o'zidan o'zi rozi bo'ladi-da. O'zingizdan o'zingiz rozi bo'lishda katta gap. Nimagaki o'zingizdan o'zingiz rozi bo'lsangiz, yana ilhom keladi. Yana yangi g'oyalar keladi. Shunday insonlar bor, bilib turib xatosini ishni qiladiganlar. Odam baribir o'zini o'zi aldolmaydi. Odam baribir ham ichidagi haqiqiy o'sha ruhi, iymoni uni qilayotgan ishiga norozi bo'ladi. Va mana shu insonni yanada ham boshqa loyihalar bilan kuchayishiga qarshilik ko'rsatadi. Nimagaki bu kuchaysa, bu masshtabini kattalashtirsa, mana shu qilayotgan noto'g'ri ishlari yana ko'payadi. Jamiyatga, umuman atrof muhitga zarari tegadi deb turib, ichidagi hali Xudoy taoloning o'zi kirgizib qo'ygan sof iymonimiz, o'sha nima deydi, o'sha eng qadrli joydan bizning ichimizga solib qo'yilgan muqaddas bir narsa bor-ku har birimizning ichimizda. Shu narsa halovat bo'lsin. Yo'q, mana shu ichimizda iymon, ruh aytmoqman. U baribir ham u har doim u Xudodan berilgan narsa bo'lgani uchun u narsani aldolmaymiz. U bizga bog'liq emas. U baribir ham bizani yaxshi inson bo'lib, baxtli yashashimizga bu tarafdor. Bu bizani qilayotgan yomon ishlarimizni baribir ko'rib turadi-ku, biladi-ku, ichimizda, o'zimiz ichimizda qarshilik ko'rsatadi. U rozi bo'lmasa, sizni keyingi ishlarda ilhomlantirmaydi. Kuch bermaydi, g'oya bermaydi. Shu bilan qarabsizki, o'sish bo'lmay qoladi. So'nishmaydi. Mafxon aka juda ilhomlantiradigan yaxshi suhbat boshlandi. Endi biz bugun Faktor loyihasini davomida siz ko'p javob bergan savollarni berish niyatimiz yo'q. Chunki bugungi kunda YouTube zamonida deyarli har bir kontent Murod Nazarov deb yozsa YouTube'da bor. Shuning uchun bir xil haligi ko'rib turgan tomoshabinlarimiz mana bu savollar qanaqa boshlaganlari u bu deyishsa, menimcha bunga vaqtimizni sarflagandan ko'ra mana shu ilhom mavzusida suhbatni davom ettirsak zo'r bo'lar ekan. Mana hozir dilingizdan chiqayotganini ko'rib, bu odam xursand bo'layotgani, har bir qilgan ishingizni bilasizmi, xuddi rus tilida yuvelirная работа deydi-yu. Yuvelir ishga o'xshatamizda. Ya'ni bitta loyihangiz bir ilhom bilan maza qilgan bo'lsangiz, undan keyingisi undan-da keyingi kattaroq lankani olib, o'zingiz ishqibozchilikka harakat qilyapsiz. Bu g'oyalarni ko'proq qayerdan olasiz? Chet elga borganda qayerdandir bir g'oya olasizmi yo tush ko'rib keladimi, qayerdan bu? Haqiqatdan yaxshi savol. Bu menimcha birinchi navbatda albatta bu chet elga chiqqanda ko'rilib, chet elga chiqqanda keladigan g'oyalar. Ko'p mana shu loyihalarimizni chet elda ko'rganmiz, ya'ni birga bir qilmaganmiz, lekin baribir qaysidir o'sha yo'nalishlarini olasiz. Ko'pchilik chet elga chiqadi, lekin hamma o'ziga kerakli narsani oladi. Kimdir masalan o'sha quruvchi biznesmen chet elda yurib shunaqangi loyihani ko'radiki, deydi. Kichkina joyga shunaqangi katta uy joylashtiribdi. Bilinmaydi, mana buni qara, chiroyli chiqibdi, lekin romlarini hisobiga arzon tushgan, fasadi oddiy. Voy, xuddi shunaqa qursa, deydi, kami deydi, yana $100 kvadratidan ko'proq foyda topaman deb deydigan odamlar ham bor. Bir tarafdan boshqa odamlar borki, voh, mana buni chiroyli tushganini, mana buni qara, fayz berib turibdi, shu yerga bir to'g'ri tushgan hisobiga shamollar ham zo'r g'ir-g'ir bo'lib turibdi. Daraxtlar ham o'sha shamol hisobiga quyoshni to'smaganiga to'g'ri tushib turibdi. Umuman mana shu ko'chani, mana shu rayonni fayzni berib turibdi deb bundoq ko'zini oldiga o'zini yurtini tasavvur qilib, mani yurtimda ham mana shunaqa narsa tursa qaniydi deb niyat qildim deb boshqacha narsani
oladiganlar ham borda, menimcha biza ham ko'pincha shu chet elga chiqqanimizda rasmga olamizki, qaniydi bizda ham shu narsalar bo'lsa qaniydi degan. Ya'ni ko'pincha mana shu mashhur biznesmenlarni ham ko'pini kuzatsak, shular ham o'zini jamiyatiga, o'zini shu yon atrofdagilariga, o'zini yurtiga qaniydi mana shu o'zgarish kiritsamki, hayotni go'zallashtirsam, hayotni qulaylashtirsam va mana shu pozitiv bir ijobiy o'zgarishlarni bir qatnashchisi bo'lib qolsam degancha, bu nima deydi, bu odamzodda ham ko'p bir insoniyatni oldiga chorlab g'ayratlantiradigan narsalardan bittasiki, mana shu qo'shimcha qiymat yaratish. Mana shu yer yuzidagi bir qilinayotgan hamma yaxshiliklarga, o'zgarishlarga ham mana bitta soavtor bo'lish, qo'shimcha sababchi bo'lish, bu katta kuch. Bu haqiqatdan ham juda ham katta ilhom beruvchi kuchlardan bittasi. Shuning uchun hozirgi men aytmoqchiman, loyihalarimizni ham ko'plari asosan chet elda ko'rilgan va ilhom o'sha paytda g'oyaga kelib ilhomlashtirgan loyihalar. Menda hozir yana savol tug'ildi-da. Ko'p quruvchilar haqiqatdan ham siz aytgandek, mamda qilsam kvadrati $400 ga aylanar ekan, mamda qilsam 500 ga aylanar ekan, bozorda bir 600 yo 800 mamchiga sotar ekanman deydigan ma'noda qattan iqtisod qilsam deydigan fikr o'tadi, chunki sota olamanmi yo'qmi deydigan fikrda. Nimaga bu savolni aytyapman? Siz bizni nafaqat yosh tadbirkorlikni boshlayotgan ukalarimiz, balkim qurilish sohadagilar ham ko'rib, qani Murodxon Nazarovni ichki filosofiyasi qayerdan ekan? Nimaga savolimni olib kelyapman? Menimcha, nazarimda O'zbekistondagi eng qimmat uylar sizning uylaringiz bo'lsa kerak. Quruvchilar ko'p. Sizdan keyin mana hozir chiroyli binolar, xuddi Chfelichdan g'oyasini olib qurilyapti. Narxini ham oshirishga sekin-sekin pishib kelyapti-yu. Qimmat sotilishidan qo'rqmaysizmi? Ya'ni qimmat bo'lsa klient kelarmikin deydigan narsadan qo'rquv bo'ladi. Shunaqa savollarga nima javob bergan bo'lasiz? Birinchidan, bizda sotiladimi yo'qmi degan narsadan men qo'rqmayman. Chunki shu paytgacha endi kredit olmaslikka harakat qilganmiz, o'sha borini ozgina ko'paytirib harakat qilganmiz yoki qaysidir loyihaga kuchimiz yetmasa, undan ko'ra qaysidir o'sha yaqin do'stlarimizni investor jalb qilishimiz mumkin. Ya'ni qo'rquv yo'q, lekin agar qaysidir loyihaga nisbatan shubhamiz bo'lsa, undan ko'ra boshlamaymiz. Nima shubha masalan? Shu chiroyli chiqarmikin, qila olarmikinmiz yoki sota olarmikinmiz degan shubha bo'lsa, undan ko'ra qilmaymiz, o'zgartiramiz. Bo'lganmi shunaqa holatlar? Bo'lgan ko'p, mana endi u loyihalarni bilmaysizlar, lekin ko'p joylarda bizning boshqa yerlarimiz bor, bo'lgan. O'sha joyda hech shu joylashtira olmaganimizda shubhamiz bo'lgan, undan ko'ra kelmadim g'oya sotib yuborganmiz. Yer qurmaymiz, yer bilan sotib yuboramiz, kerak emas bizga. Ko'zim yetmadi degan narsa bor. Agar odamning ko'zi yetmasa, agar odam o'zi shu yerda aniq bir narsani, aniq obrazni ko'rmasa, o'sha yerda qurilgan, bitgan bir haligi suratlarini tasavvur qilib, o'sha narsada o'sha yerda yashayotgan odamlarni tasavvur qila olmasa, u muvaffaqiyat qozonish qiyin. Shuni rus tilida vidение degan ibora bor. Vidение deydi. Unda Murodxon aka oliy maqsad degan tuyg'u bor. Murod Nazarov Alloh nasib qilgancha umr ko'rib o'tib ketgandan keyin sizni qaysi nom bilan eslashni xohlardingiz? Kuchli tema. Bu aytmoqchilikki sodda til bilan aytdilar, lekin o'zi missiya haqida so'rayapsiz. Oliy maqsad. Oliy maqsad. Murod Nazarov endi bu zamonaviy ko'rinadi, zamonaviy kiyinadi, zamonaviy endi ishlar yuritadi-yu, lekin ichimda baribir ham menda asosiy haligi o'zegim baribir ham menda ko'proq diniy qadriyatligi bilan shakllangan. Men to'g'risini aytaman, Murod Nazarov tegida, o'zegida 3 ta hadis yotadi. 700 minglab hadis olami bo'lsa, ko'pini bilaman-ku, lekin ichida 3 tasini nima deydi, masjidimda qolib ketgan. To'g'risini aytaman, shu 2012-yildan boshlab bu hadislarni bilganimdan keyin Murod Nazarov o'zgarishni boshlagan. Birinchi hadis, bu hammaga ma'lum mashhur hadis. Hammamiz o'tamiz, ketamiz. Hamma o'zini qilgan bu dunyodagi ishlarimiz ham, kitob daftarlarimiz, hali ham kitoblar yopiladi, buxgalteriya, noma'lumotlarimiz yopiladi, bo'ldi, tugadi, tamom. Kech bir narsa qilaman siz. Lekin illo deganlarki, 3 ta narsani savobi baribir ham haligi yopilgan daftarga ham yozilib turadi. Birinchisi o'sha solih farzand, ikkinchisi manfaatli ilm va uchinchisi bu sadaqa joriya deyilgan. Shuning uchun
farzandlarga ko'proq vaqt ajratishga har doim harakat qilaman. Bu mening prioritetlarimdan bittasi. Farzandlarimizni juda ham ko'p duo qilamiz. Kuniga juda ko'p, 100 marta emas, undan ham ko'p duo qilamiz. Farzandlarimizni eng yaxshi o'quv yurtlarida o'qishiga harakat qilamiz. Boshqa mo'ljallar bo'lsa ham, ming katta biznes bo'lsa ham, baribir xarajat mo'ljallaringiz bo'ladi-ku, lekin o'sha xarajatlarning orasida ham prioritet baribir farzandlarning tarbiyasi, ta'limi. Ular ertaga orqamizdan o'sha yopiq daftarimizga ham ko'p bizani o'sha isitib turadigan, bizani haligi yurganda taqt o'zidan o'zi darajasi o'zgarib qolib, man qayerdan bunaqa darajaga yetishib qoldim desa, bu yoqda farishtalar aytishadi-ku, farzandlaringni o'tgan ishlarini orqasidan desa, qanaqa xursand bo'lar ekanki, shunaqa farzandlarni yetkazdim deb. Ikkinchisi bu manfaatli ilm, ya'ni shu yetishtirgan shogirdlarimiz, yozgan kitoblarimiz yoki oddiy bo'lsa ham kimdir bir o'zgarishiga sababchi bo'lgan, uni ruhlantirgan, uni o'ylantirgan qanaqadir oddiy bo'lsa ham maqola. O'sha ijtimoiy tarmoqdagi bo'lsa ham maqola yoki qaysidir maktabmi, universitetmi, oddiy bir bog'chami hech bo'lmasa o'sha yerda bitta xonasidagi o'sha bitta kitobini olib berish bo'lsa ham, o'sha ilmni yoki mana yaqinda Fan akademiyasiga ham katta bir anaqa pul yig'ildi. O'sha yerda ham o'zini hissasini qo'shgan odamlar ham katta ilm bazasini tarqalishiga katta hissa qo'shgan bo'ladi. Ya'ni bu ham mana shu manfaatli ilm anaqasiga kirsa sababchilik. Uchinchisi bu sadaqa-i joriya, ya'ni o'sha o'zidan keyingi odamzodga ko'p manfaat keltiruvchi, men bilamiz uni qulaylikli yo'l bo'ladimi, maktab bo'ladimi, daraxt bo'ladimi, shunga o'xshagan narsalar. Shuning uchun mana shu narsa har doim o'ylantiradi va shu falsafa bilan yashayman. Bu birinchi hadis edi. Ikkinchi hadis bu ko'proq menga kuch, bir katta bir ishonch beradi, qo'rqmaslikni va katta bir loyihalarga ham qo'rqmasdan boshlashlikka chorlaydigan hadis. Bu hadisda shunaqa aytib beriladiki, ikki toifadagi odam, birisi juda ham bir oliyjanob, boy odam bo'ladi va ko'p yaxshiliklar qiladigan bo'ladi. Ko'pchiligiga manfaati tegib, atrof muhitga ham o'sha atrof muhitda g'ami bilan yashaydigan inson bo'lib, yonida yordamchisi bunga havas kelib yurgan bo'ladi. Men ham boy bo'lsam, men ham pulim bo'lsa, men ham mana shu bir boshlig'im oldidagi ish qilayotgan ishlariga o'xshab men ham ko'pchilik yordam bergim keladi deb ichidan havas qiladi. Bu yoqda yana bir boy bo'ladi, u bir xasis, bir nima deydi, ko'p topgan pulini ham faqat yomon harom xarajga ishlatib, kayfu safo bilan berilib, qilgan eng yaxshi ishi shu o'rtoqlarini chaqirib, bazmlik qilib, ishratlik qilib berib, har xil bo'lmag'ur ishlarga sarflab pullarini yonida yurgani shotiri ham havas qilar ekanki, qani meni ham pulim bo'lsa, men ham mana shunaqa mazza qilib yurardim deb. Bunga bir kunda hammasi faqat o'ladi. Bu dunyoga bo'lganda bu ikkalasi bir xil o'sha jannatda oliy tabaqalarga borsa, bu ikkalasi do'zaxga. Shunda farishtalar so'rashar ekanki, men bu hali ishni qilmadi. Bu xo'jayinning oldida, xo'jayini shuncha ish qilgan edi. Nima bu bitta joyga ketdi? Desa, bu lekin niyat qilgan edi. Shunga intilayotganda hali qilmagan bo'lsa ham. Innamal a'mal binniyat. Ha, ya'ni bundan bir xulosa men o'zim uchun olganmanki, bir yaxshi niyat bilan bir ishni boshladikmi, u narsaga yetishdikmi, yetishmadikmi, o'rtada uzilish bo'lib qolsa ham shu narsani qilgan bilan barobar niyatingizga qarab unvonda anaqada darajada beriladi. Ya'ni katta bir loyihalarni qilib, uni orqasida xolis niyat turgan bo'lsa, qo'rqmasdan qilirish kerak. Shu narsani qila olmaymanmi? Oxirigacha yetkiza olmaymanmi degan savol bo'lmasligi uchun mana shu hadis quvvat beradiki, yarim yo'lda yoki endi boshlaganimda shu narsa uzilib qolsa ham niyatga qarab, lekin niyatga qarab shu narsa qilingan darajada beriladi. Va uchinchi hadis, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, jannatga kim bo'lib birinchi bo'lib kiradi? Albatta anbiyolar. Anbiyolarning orasida birinchi bo'lib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kiradi. Keyin qolgan payg'ambarlar. Ulardan keyin kim kiradi? Ko'pchilik bilmaydi shu narsani. Olimlarmi? Ikkinchi bo'lib ulamolar, ahli ilm kiradi. Ulardan keyin shahidlar va qolganlar. Ya'ni mana shu ilm ahlini, ya'ni ilm tarqatgan insonlar, ular qarang, anbiyolardan, payg'ambarlardan keyin bo'lib kiradigan shunchalik ulug' darajaga yetkazilyaptiki, bu ham ruhlantirmasdan iloji yo'q. Va shu bir sharhni ham o'qib ketganman shu joyda.
mana shu ahli ilmni ham ikkiga bo'linib kirar ekan. Birinchilari va ulardan keyingi kirguvchilari. Birinchilari bo'lib kim kiradilar deyilganda boylari deyilgan ekan. O'shaning uchun bolalarimga ham masalan ko'p duo qilamanki, ilohim olim boy bo'lgin. Olim boy bo'lgin deyman. Nimaga deyilganda qarang qizig'ida haqiqatdan ham ilmingiz ulashadigan manfaatli, yaxshi ilmlaringiz ko'p bo'lsa, ham boy bo'lib mablag'ingiz yetarli bo'lsa, o'sha kitoblarni ham bemalol chiqara olasiz. Men qancha odamlarni bilaman, bechoralarcha yordam kelib so'rashadi, kitobim bor, shunaqa yaxshi kitob, shuni chiqarishga pul bering, yordam bering debdi. U qancha ilmli insonlar-da, lekin imkoniyat moddiy taraflar. Shuning uchun men aytmoqchimanki, hali ruhlantiruvchi 3-hadis bo'lganning sababi bu yoqdan maqsad ham ilmni o'rganish. Ilmni o'rganish, tajriba orttirish, tajribalarimizni yuzasidan haligi ilmni tahlil qilish. O'zimizni qarashimiz, ya'ni tajribamizdan kelib chiqqan holda haligi ilmni yaxshiroq, chuqurroq anglab, mana shularni kelajakda bir kitob shaklida yoki universitetda dars berish yoki mana shunday chiqishlar ko'rinishida mana shu ilmlarni yoyilishiga sababchi bo'lib, qolgan mana shu yoshlarimiz bo'ladimi, atrof jamiyatda ham ruhlanib, bir qanaqadir tafakkur qilib, ular ham shu baxtli hayot kechirib, bir chiroyli ichki xotirjamlikka erishish uchun mana shu manfaat beradigan ilmlarni olish maqsad qilingan. Shuning uchun ham parallel ham biznesga yondashilgan. Chunki bu yoqdan biznes ham kerak, mana shu barcha orzularni hayotdagi amalga oshirish uchun. Bu orzu bo'lib qolib ketmasligi uchun harakat ham bo'lish kerak, bu biznes orqasidan mablag' yig'ish kerak. Va parallel ravishda albatta ilmdan ham qolmaslik. Chunki faqat bu yoq bilan kirishib ketib, keyin ilm qilaman desa ham kech bo'lishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha mana shu baravar qilinadi va haligi savolimizga qaytadigan bo'lsak, missiyangiz nima deganda, men yoddiy 3 ta narsadan boshladim. Oliy maqsadimiz bu dunyodan o'tganda mana shu biza, men o'ylaymanki, yerdagi Xudoy taoloni yerdagi xalifasi, ya'ni namoyondasi biz ishongan bir naqasi biz yaratib qo'ygan, ishongan maxluqoti bizaki, mana shu yer sharini va u yerdagi yashaydigan barcha jonzotu, nabobatu hammasiga biz javobgarmiz. Chunki eng yuksak zot qilib yaratildik maxluqlarning orasida va mana shu yerni uzoq muddat davomida saqlanib, u yerdagi o'sha o'simliklardan boshlab hayvonlar va odamzodni go'zal ravishda baxtli yashashiga javobgar ekanmiz. Mana shu chiroyli davom etishiga hissa qo'shib, faqat o'zimizdan keyin pozitiv o'zgarishlar va mana shu muvaffaqiyatni masshtablashiga haligi ilmda muvaffaqiyat nima? Hamma o'zingiz bilamiz, bu ilmda. Qancha ziyo ko'tarilsa, qancha bir ong ko'tarilsa, shuncha muvaffaqiyat, shuncha dunyoqarashingiz kengaysa. Shu har qanday muvaffaqiyatli davlat va jamiyatning orqasida bu nima deydi, ma'rifat yotadi. Bu ilmiy bir yuksaklik turadi. Shuning uchun mana shu narsaga hissa qo'shib, yorug' yuz bilan qaytish va o'sha yopilsa ham yo'lda yozib turiladigan hali 3 ta narsani tashlab ketish. Dividend keltirish kerak. Dividendni qo'yib qo'yish kerak, xudo xolasa. Murodxon aka, mana endi oliy maqsad inson o'tgandan keyingisini esladik. Bundan 10 yil oldin, 20 yil oldin xudo xolasa niyatim bor. Yaxshilar mahallasi quraman, dom quraman, do'stlarni yig'aman deganda, endi aytaveradi degan narsa o'tgan. Qancha insonlar, ishonganlar bor, ishonmaganlar bor. Sizga issig'ida ham, sovug'ida ham hech kim ishonmaganda ham ishonadiganlar kim? Bir xil aytishadiki, mana shu orzularni, mana shu bir rejalarni aytish kerak emas deb. Lekin men aytaman ko'pincha. Aytaman va asosan aytish kerak bu narsani. Yaqinlarga aytish kerak. Yaqinlar shu narsani eshitib, qabul qilib, sizga shu narsani tasdiq sifatida qoyil, ilohim shu narsaga yetishgan deb sizga tasdiq bersa bor-ku, yana ham ruhlanasiz-da. Yaqinlarga aytish kerak. Menda shu insonlar avvalambor bu onamlar, onamlardan keyin bu ayolim,
bu yaqin do'stlarim. Baxtimga bu meni qaynotam ham juda yaxshi eshitish biladilar. Ustozlarim yoki bo'lmasam hattoki yonimdagi jamoamdagi o'zimni yordamchilarim ham, chunki ular ham eshitib, ular ham ruhlanib, ular shu narsani amalga oshishiga hissa ham qo'shishadi. Bitta narsaga biz ham haligi sababchi bo'laylik jamoadamizga shuning uchun bo'ladi. Bor unaqa odamlarim ko'p, juda ko'p. Endi ishonmaganlar, otilgan toshlar haqida. Mevali daraxtga ko'p tosh otiladi. Ichingizdagi dushmanlar, tashqaridagi tosh otganlar, bo'lmaydi, qo'ysaychi degan masala haqida aytib berasiz. Ularni qanday qilib yengib o'tasiz? Endi haqiqatdan ichkarida ham toshlar bo'ladi, tashqaridan ham ko'p toshlar otiladi. Haqiqatdan ichkaridagisini hazm qilish qiyinroq. Lekin menda ko'proq shu paytgacha qiyin edi, ochig'ini aytaman, shu paytgacha bu o'zini marhamati bilan ozguncha sinovlardan ham o'tmadik, har xil shakldagi. Lekin men aytaman, samimiy aytaman, hozir bir sinov, bir qiyinchilik kelsa, mana shu xursand bo'lib, tabassum bilan ichimdan quvonishga, sabr emas, mana shu sabr so'zini ma'nosiga yetishni boshladim, shuni boshladim. Ya'ni sabr deganda bu sabr deb o'zini bir narsa bilan chalg'itish, sabr deb turib o'zini shu tili bilan sabr deb turib ichida, lekin emas. Menimcha sabr deganda bu kelgan mana shu sinov bo'ladi, mushkulotga ichidan quvonmoqlik. Qaysi ma'noda quvonmoq? Ya'ni qarangki, oldingi o'sha eskidan hamma o'zi eshitgan gaplarimiz, eski o'sha donishmandlarga Xudoy taolo mushkullik bermasa, qiyinchilik bermasa yig'lashar ekan. Bizdan yuzini o'girdimi deb. Yaxshi ko'rgan bandasiga sinovni tashlaydi. Yaxshi ko'rgan bandasiga sinov nimaga beradi? Men mana shuni ham his qildim. Qarang. Nimaga? Men bu narsani Skolkovada bildim. Men ochig'ini aytaman, Skolkovada o'qiganimda juda oliy, zo'r, juda yaxshi bir o'quv maskani. Bu butun kamida Birlashgan o'sha mustaqil davlatlar hamdo'stligida ham eng nima deydi, nufuzli oliy o'quv yurti. Lekin o'sha yerda men o'zimni bir fikrga keldimki, ertalab turamiz, choy ichamiz, yaxshi choy ichamiz, yashaydigan joylarimiz zo'r, o'qishga kiramiz, qulay partalarda o'tiramiz. Hali chet eldan kelgan manaman degan domla o'tadi, darslarni, uskunalar ham hammasi zo'r. Har bir soat 20 minutda coffee breaklar ham dasturxonlar dahshat. Obed qilamiz. O'qishmi, ziyofatmi? Ziyofatda. O'sha yerda umuman mana shu 4 kun, har oy 4 kun o'qirdim. 1,5 yil o'qidim. Ochig'i, u nimagadir g'amgin bo'lib, o'zim bir yomon ko'rib, o'zimdan o'zim xotirjamligim ketishni boshladi o'sha yerda. O'qiganingizdan keyinmi? O'sha paytda, o'qiganimdan keyin emas, o'sha o'qish jarayonida sezishni boshladim-da, dedim. Men dedim, hozir O'zbekistondan uzoqdaman dedim. Hozir g'am yo'q dedim. Hozir dedim, xuddi haligi beg'am hayot kechiryapman dedim. Mana shu g'am aslida bizni baxtli qilguvchi narsa ekanki, bu yerga kelsam yana baxtli bo'laveraman. Nimaga? Bu yerda ko'p tashvishlar bor-da, ko'p kutilmagan, hali yetilgan toshlar bor, orqadan tiqiladigan anaqalar bor, cho'lar bor, cho'plar bor. Shu har gal nimaga baxtli bo'lasiz, bilasizmi? Chunki har gal kimga dardingizni aytishni, kimga bu shikoyatingizni aytishni bilmaysiz, o'zidan boshqa. Va u joyga murojaat haqiqiy, samimiy bo'ladi shu paytda. Va mana shu paytda mana shu aloqa sizni mana bu ichingizdagi qalbingizni, ruhingizni quvvatlantiradi. Haqiqiy orom, haqiqiy bir sezasiz shu kuchni, shu muhabbatni dardingiz, mushkulotingiz bo'lganda. Shuning uchun haligi qiyinchilik, sinovlar kelsa, yuzimda tabassum bilan ichimdan quvonishni o'rgandim. Murodxon aka, shaxsiy krizislar degan ibora bor hayotda. Baland pastlik. O'rtacha 10 yilda necha marta shunaqa
o'zingizni ichki krizislaringizdan o'tasiz va qanaqa eng katta yegan kaltaklaringiz haqida qisqacha reklama tanaffusdan keyin davom ettirsak. Aziz yurtdoshlar, Toshkent telekanalidan uzoqlashmang. Suhbatimizni reklamadan keyin davom ettiramiz. Hurmatli yurtdoshlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz mehmoni Murod Nazarov. Murod aka, shaxsiy krizislar haqida savol tushdi, shunga fikrlaringizni bildirsangiz. Haqiqatan har bir shaxsda, har bir insonda baland va pastliklar bo'ladi. Bizda ham unaqa ko'p tushib chiqishlar, lekin shaxsiy degan o'sha tushuncha bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'zimiz sabab bo'lib ichki, menda bunaqa ko'p bo'lmaydi shaxsiy krizislar. Bu mana ochig'ini aytadigan bo'lsam, 1 yil oldin boshlangan shaxsiy krizisni bir 5-6 oy, 7 oy davomida his qildim. Ichki tushkunlik bo'ladimi? Ichki tushkunlik emas, ichki quvvatni ketishini, mana shu shijoatni so'nganini va ichki xotirjamlikni so'nganini ozgina sezdim. Undan oldin shu 2012-yilgacha bo'lgan. 2012-yilgacha men umuman g'aflatda yurganman. Umuman bizneslarim ham zo'r bo'lgan. Men oilaparvar bo'lganman. Bizneslarim ham yaxshi bo'lgan. Har taraflama, lekin to'g'risi men o'zim o'ylayman, men umuman g'aflatda yurganman. Men 2012-yilda o'zgarganman. 2012-yilgacha nimagaki hali oliy maqsad degan narsani tushunmasdim. Hamma qatori biznes qilish kerak ekan, pul topish kerak ekan, hamma qatori oilaparvar bo'lish kerak ekan, semiyning bo'lish kerak ekan. O'zimcha hamma qatori yaxshi hayot kechirishga harakat qilganman. Nima sabab bo'lgan 2012da o'zgarishingizga? 2012-yilda o'zgarishimga ko'p sabablar bor. Birinchisi mana shu hozirgi undan oldin aytib o'tgan 3 ta buyuk hadisni bilishim. Ochig'i, undan tashqari eng katta o'zgarishlardan bittasi bu suhbat qiladigan davramning o'zgarishi. Ya'ni 2012-yilda biz sizlar bilan Yaponiyaga bordik. Biz sizlar bilan Yaponiyaga borganimizdan keyin bu go'zal davrani atrofida bitta qo'shilib hozir bu davramiz qanaqa kengayib ketdi. 50 dan oshiq eng aqlli insonlar. Qanaqa bir oliyjanob insonlar yig'ilgan bu joygaki, bularning hammasi nima deydi, vatanparvar emas, patriot deydi bular. Samimiy inson. Patriot bular. Bular kamida o'zining ishini patrioti. Kamida. Fidoi. Hammasi menimcha patriot xalqaro so'z bo'lgani uchun patriot deb ishlataveraman. Bu xalqaro so'z. Nimalarni inobatga olayotganingizni aytsangiz mana shu so'zni tagida. Patriot deganda haqiqatdan mana shu o'zini ishini sevib, o'zini vatani deganda oilasi va yashayotgan jamiyatini sevib, haqiqatdan uning uchun katta bir qayg'urib yashaydigan insonlar bizning davramizda. Mana shu insonlar bilan ko'rishganimizda o'zingizni so'zlaringiz Husan aka o'sha 2012-yilda aytgansiz shu narsani aytgansizki, juda ko'p treninglarga borardik siz ham. Hatto trening seminar bo'lmasa boraverardik, bittasini ham qoldirmasdik. Shunda aytgandingizki, nech pul to'lamasak ham mana shu joydan 5% narsani, yetilgan narsadan 5% narsani bo'lsa ham olib chiqib ketsak, mana shu 5% yig'ilib bizani lичностimiz, shaxsiyatimiz o'sadi degansiz. Qarang. Haqiqatdan ta'sirlangan gaplar. 2012-yilda bizani muloqot qiladigan davramiz o'zgardi. Yaxshi odat qildikki, biz bilgan narsamizni chiqib ulashib, nima deydi, effekt sinergiya bo'ldi-da. Bizning kuchli taraf bo'lgan narsani biz gapirib berdik, siz o'zingiz kuchli tarafingiz, Hasan akam o'zlarini kuchli, u yoqdan Zafar akam o'zlarining kuchli taraflarini, bu yoqdan Alisher aka bo'ladimi, Akmal bo'ladimi, Ulug'bek aka bo'ladimi, rosa ko'pchilik bilim o'chog'ini yaratdik. U joyda bilimdan tashqari qanaqa ruhlandik. Dushanba kuni ertalab qildik shu narsani. Bir haftaga yurgan birinchi qiladigan ish shu bo'ldi. Hamma yugursa, bankka yugursa, hamma налоговыйga yugursa, hamma bozorga yugursa, biz dushanba kuni ertalab vaqtli shu ilm o'rgangani bordik. Bu ikkinchi katta o'zgarish bo'ldi. Uchinchisi bu haqiqatan o'zimni sevgan kasbimni topib olganim bo'ldi. Undan oldin boshqa bizneslarni qilib ko'rganman-da, lekin anglab yetdim, tushunib yetdim. Bunga ko'proq sababchi ko'pchilik-ku, lekin o'zimni ayolimni bilaman. Ayolim ham juda nima deydi, ruschasiga aytganda mudri degani, nima deydi, dono ayol bo'lgani uchun ayolim aytganki, shu gapi, adasi siz
mana shu qurilishni yaxshi ko'rasiz ichingizdan, mana shu qurilishdan zavq olasiz va qurilish sizda yaxshi o'xshaydi. Shu sohani mahkam ushlang. Qayerda mana bu yerda boshqa ishlab chiqarishimiz ham bor, bu yerda savdo sotiqimiz ham bor. Esimda Yaponiyaga borganimizda pechene chiqarardingiz, bir narsalar chiqarardingiz, sovg'a salamlar ulashardiz. Bu pul nima bo'ladi? Bu daromad desak, rizq belgilangan, nima ish qilmasangiz ham o'sha rizqingizni topasiz degan gapni gapirganda, haqiqatdan mana shu qolgan hamma bizneslardan voz kechib, faqat shu qurilish yo'nalishini olganimizda ham rizqimiz kamaymadi, aksincha ko'paydi. Barakani Xudo berdi. Barakani Xudo berdi. Haqiqatan yaxshi ayolning hayotdagi o'rni haqida bo'lsa yana batafsilroq aytib bersangiz. Chunki hali yaxshisi bo'lsa berdi Xudo, yomon ayolga uchrasa urdi Xudo degan oddiy xalqimizning iborasi bor. To'g'ri. Siz bugun baxtli bo'lishingizda ayolingiz va ayollarni er qilishidagi o'rni haqida. Ya'ni ommatan ayollamasda, ya'ni turmush o'rtog'i haqida so'ramasda, agar turmush o'rtog'i to'g'risida so'radigan bo'lsa, avvalambor birinchi aytadigan narsa, men haqiqatdan baxtliman deb o'ylayman o'zimni. Bu narsani birinchi kunning o'zidayoq o'sha nikoh kechasidan qaytayotganimizda limuzinda qaytilardi shu paytda. Unaqa hozirgidagi jazbur mashina emas, o'sha limuzin edi, lekin u ham eskicha. O'sha paytda eng oldin mashinasi. O'sha paytda eng oldin mashinasi edi, lekin o'sha limuzinda nikohdan chiqib, uyimizda eshigining tagiga kirganimizda hali yangilarda joy tayyorlamagan bo'lgan, hali mashinadan tushmaganmiz. Shunda bundoq qarab, Xudo xolisa Xudo taolo bizani birlashtirdi va ikkita yarimta bo'lib turgan yulduzni iloyim birlashtirgan bo'lsin. Men o'zimni haqiqiy bir nima deydi, sputnik deydi-ku, yo'ldoshimni topdim deb o'ylayman desam, ayolim ham bundoq menga uyalib qaraganda, men ham shunaqa deb o'ylayman degandi. Haqiqatdan bu Xudoning ne'mati deb bilaman, chunki ko'pchilikda endi bu haqiqatdan hamma joyda aytishadi, qayerda tug'ilganing, qayerda tahsil olganing, kimga uylanding yoki yerga tegganing va nima kasbingda tanlashingga qarab turib odamning hayoti katta o'zgarishlar bo'ladi. Shuning uchun bu avvalambor Xudoning ne'mati, ikkinchi bor qolaversa hammaga yana mana shu televideniyada gapiradigan bo'lsa, men misolman, yaqqol misolman. Aytishadiki, brak ne по любви, а по расчету ruschasida, rus zabonida ko'p gapirishadi. Mana men misolman. O'zbekistondagi eng baxtli oilalardan biri deb hisoblayman o'zimni. Lekin shu ayolimni ham onam topganlar. Onam topib berganlar. Qarang. Men u qizni tanimasdim, ko'rmaganman. Men boshqa qizni sevardim. Men u boshqa qiz bilan turmush qurmoqchi bo'lganman. Onam borganlar, ko'rganlar, uydagilar bilan gaplashganlar, u qizni o'zini ko'rganlar, keyin tushuntirganlar. To'g'ri kelmaysan degan. Men xafa bo'lganman, arazlaganman. Bir oy yurganman, arazlab Yaponiyaga ketaman. Shu bahonada motivatsiya qilib imtihonlarni ham topshirib, imtihonlardan o'tib Yaponiyaga, haqiqatan Yaponiyaga ketishimdan 2 kun oldin bir to'y bo'lgan. Shu to'yga chaqirganlar. U to'yda hali aytayotgan qizlar kelgan bo'lgan. Shu taqdirda. O'shaning uchun bu umuman u qaytangi ota-onalar o'zi biladi farzandini, haligi biz senni qadriyat deymiz-ku. Oilaviy qadriyat. Bolalar bilmaydi. Yoshlarning qadriyati. Bular oilani qadriyati, yoshlarning qadriyati, umuman dunyo qarash, bu narsalar bir xil bo'lsa-chi, bu to'g'risi millat ham tanlamaydi. Bu nafaqat buni haligi Toshkentlik yoki boshqa viloyatlik, umuman bu narsa ikkinchi darajada. Hatto millat ham ikkinchi darajaga o'tib qoladi agar asosiy oliy maqsadlar bir-biriga bundoq yaqin kelsa. Diningiz to'g'ri kelsa, qadriyatingiz to'g'ri kelsa, qadriyat to'g'ri kelsa, dunyoqarash va haligi oliy maqsad. Qattiq qarab, shuning uchun ota-onalarimizga rahmat. Mana shu ko'p baxtli oilalarning sababchilari ham baribir ota-onalar. Shuning uchun fursatdan foydalanib men onamlarga ham yana minnatdorchilik bildiraman. Men onamlarga ko'p aytaman, stop bergansiz deb, keyin qaynatamga ham har yil o'tirishganda, qaynatam bir bayram bo'lsa, tug'ilgan kun bo'lsa, har doim aytamanki, aytishadi-ku, tabrik so'zini aytgan deysa, avvalambor Adijonimga katta rahmat deyman. Kulurlarli bor, 20 yildan beri shu gapni gapiraman. Otasiga rahmat deyishni bilmasdi. Shu qizni tarbiyalab, o'stirib, aynan menga berganlariga rahmat deb. Bitta insonni ota-onalarimizga minnatdorchilik bildiraman. Ayollarimiz xohlasak, xohlamasak, har qancha ideyamiz bo'lmasin, kuchimiz bo'lmasin, har qancha o'zimiz ishimizni bilmasak ham, har kuni yonimizda
indamasligi ham mumkin. Aql o'rgatmasligi ham mumkin. Gapirmasligi ham mumkin. Lekin qaysidir ishni qilib kelganimizda tabassumi bilan ham o'zgartirib yuboradi bizani. Qarang. Sal oddiyroq tabassum qilsa, keyingi safar shu narsa qilgisi so'nadi. Sal yaxshi ilhom. Boshqacha samimiy bitta kulib bersa, ochilasiz. Feedback bor. Feedback bor-da. Bu har kuni Gazni bosasiz. Endi Muratxon aka aslida hozir har bittasidan anons savol beryapmiz. Har bittasi alohida mavzu. Mana bilamizki, bir o'g'il, 3 qizingiz bor. O'g'ilning tarbiyasi bitta masala. Qizi tarbiyasi, bilimi mavzusida ham ozgina bir mavzuni ochaylik, chunki avvalambor kuchli va juda ham o'rinli savol berganingizga rahmat. Haqiqatdan bu narsani ommaga yoyishimiz kerakki, bu domlalar yoki boshqa bir biza oddiy insonlar sifatida, oddiy shu hamma qatori insonlar bo'lib turib, lekin shu bir baxtli bo'lib turganimiz uchun shu baxt sirlarimizni ulashadigan bo'lsak, ayollar o'rni bu o'zigacha. Biz har qanday muvaffaqiyatli o'sha erkak bo'ladimi, kim bo'lsa ham ayolni bolasi, ayol tug'gan va o'sha ko'proq ayol tarbiya bergan. Men ham ko'proq onamning tarbiyasini olganman. Mana xosatan adamli yosh o'tib ketganlar. Agar onam o'qimishli bo'lmaganlarda, onam dunyoqarashlari torroq bo'lganda, balki men ham boshqacha bo'lardim. Bugun bu Murod Nazarov bo'lmas edi. Ona. Ikkinchi o'rinda bu turmush o'rtog'imiz. Bu har kuni maslahatlashadigan, o'sha hattoki oddiy tabassum qilib, nimaga tabassum qilishni bilib, nimaga tabassum qilmaslikni bilish uchun ham ayol kishining ham dunyoqarashi baland bo'lishi kerak. Va qolaversa, haligi Yaponiyada, men o'zim Yaponiyada o'qiganman. Yaponiyada bilamanki, juda ko'p ayollar 90% dan oshiq ayollar oliy o'quv yurtlarini bitirishadi. Lekin erga tekkuncha ishlasa ham, erga tekkandan keyin aksariyati ishlamaydi. Shunda savol tug'iladi. Bular baribir ishlamas ekan. Nimaga o'qidi? Ular baribir bolalar bilan shug'ullanar ekan. Nimaga o'qitildi? Shuncha umrini o'qishdi. Aynan mana shu keyingi avlodni yetishtiruvchi, ularni tarbiyalab, ularga qadriyatlarini shakllanishiga yordam berguvchi inson, sababchi bu ayol, onasi. U ishlab ertaga menga pul topib berishi uchun emas. Bu ertaga o'sha eri bilan kerakli o'sha urovenda kerakli bir tushunchada gaplashish, tiliga haligi tushish, gapiga qo'shish uchun, fikri bilan qo'shilib quvvat olish uchun, farzandlariga ham to'g'ri bir shaxs sifatida, yetuk shaxs sifatida shakllanishiga ta'sir ko'rsatuvchi bu ayollar, onasi. Undan qo'yadigan insonlar. Shuning uchun men ham o'zimning farzandlarim agar haqida gapiradigan bo'lsak, haqiqatdan menda 3 ta qiz bor. Meni anu gap ruhlantiradi. O'g'il tarbiyalasang askar tarbiyalaysan, qiz tarbiyalasang millat tarbiyalaysan deyilgan. Haqiqatdan bu qizlarimizdan jamiyat tarqaladi. Shuning uchun o'g'limni ham eng yaxshi o'quv yurtida o'qishga ruxsat berganman. O'zi harakat qilib shu dunyoni eng nufuzli maktablaridan biri, yashirmayman, Laroze degan maktab bor. Shu joyda o'qiyman degan o'g'lim imtihon topshirdi 2 yil oldin, o'tdi. O'tga o'zi emas, kirish qiyin. O'qiyapti. Lekin qizlarimni ham mana bu yil birgalashib o'zim olib bordim. O'zim imtihon topshirdik birgalashib. 2 ta qizim hozir Angliyaga jo'natyapman. Nimaga? Ular ko'p o'qimaydi o'tdi. 1 yil o'qib kelsin deyman. Maksimum 2 yil. Nima beradi mana shuni? Nimaga? Bu yerda ham o'qishlari yaxshi. Bu yerda ham mana yaxshi maktabda o'qiydi yoki qolaversa o'zimiz ham o'sha Angliyani O'zbekistonda o'z maktabini ochamiz. Cambridge International School. Lekin nimaga chet elga chiqib kelsin deyman? Hali birinchidan yosh. Katta bo'lgan, o'sha uzatilishiga yaqin, hali balog'atga yetishiga yaqin, o'zimizdan yana ko'p hali qadriyatlarni o'ziga shimadi-da, o'zidan oladi. Maqsad mana shu o'g'limizni tarbiyalayapmizmi, o'qityapmizmi, xuddi shunaqa yon atrofimizda boshqa oilalar ham o'g'liga katta ahamiyat beryapti. Lekin shu o'g'illarga ham ertaga yaxshi kelin kerak. Shularga mos kelin kerak. U hech bo'lmasa o'sha yigitlarni tushunish, gapirayotgan narsasini tushunib, hali tasdiqlab, olqishlab, dunyoqarashiga tushish uchun qizlar ham ozgina bo'lsa ham ko'rib kelishsin, tajriba orttirishsin. Ertaga o'sha turmush qurganda, shu bola bilan qat'iyat malaka oshirishga ketganda ham yoniga haligi uyatchi, hech nima bilmaydigan bechora bir yuk emas.
yonidan yaxshi do'st va hamroh bo'lib ketish kerak. Va men aytmoqchimanki, yaxshi bir maktab topdik. Angliyada mashhur maktablari bu faqat qizlarni o'qitadigan maktablar ko'p ekan. Bu necha yuz yillab oldin shu Angliyada mashhur ekan. Shu maktabga berdi, ya'ni bolalar umuman yo'q. Ko'ngil xotirjam bor, o'zim ko'rib keldim. Faqat qizlar o'qiydi. Haligi qizlar bilan qaytanga bir-biridan uyaladigan narsasi bo'lmagandan keyin haligi tezlik bo'yicha ham, akademik dastur bo'yicha ham boladan oldinga o'tib ketar ekan. Tushunasizmi? Shuning uchun men o'ylaymanki, yaxshi bir tanlov bo'ldi va albatta qizlarga bo'lgan e'tibor bolalarnikiga bo'lgan e'tiborga nisbatan umuman kam bo'lishi kerak emas. Murodxon aka, eng oxirgi savolim. Yaxshi savol. Haqiqatan birinchi bo'lib yana qaytaman, men uchun bu faqat men uchun emas, ko'pchilik insonlar uchun birinchi o'rinda baribir ham Qur'oni Karim va uni tafsiri yotadi. U kitobni nimaga birinchi o'ringa qo'yaman? Necha yil oldin o'qigan bo'lsak ham, hozir o'qisak ham, ya'ni 20 yildan keyin o'qisak ham va bizdan keyin 100 yildan keyin o'qishsa ham, u har bir savollarimizga javob va har qanday mushkullarimizga maslahat beruvchi kitob. Ikkinchi o'rinda men haligi aytdimki, shaxs sifatida o'zgarishimga sabab bo'lgan haligi 3 ta hadis deganim uchun men mana shu hadislarni ham juda ham yaxshi ko'raman. Xosatan haligi Al-Adab al-Mufrad yoki bo'lmasam Shayx hazratlarini hadis va hayot kitoblarini yaxshi ko'raman. Undan tashqari dunyoviy kitoblar bo'ladigan bo'lsa, eng yaxshi ko'rgan kitobim, endi buni hamma biladi, haligi Robin Sharmani Кто заплачет, когда ты умрешь, ya'ni sen vafot etganingdan keyin orqangdan kim yig'lab qoladi degan kitobini juda ham yaxshi ko'raman. Nimagaki, u kitobni yaxshi ko'rishimning sababi bir bet mavzuga ajratilgan va har tongda o'sha bir betini o'qisam ham tez 3 minut vaqt ketadi. Katta bir ilhom beradi va o'ylantirib qo'yadi. Masalan, oddiy uchratgan odamingga salom ber deganda bu hadisimizda bor, lekin misollar bilan chiroyli keltirganda o'sha ketayotganingda yo'lingdagi ko'chasib o'tgan ayolga salom bergin, u ayol hayron bo'ladi, kuni bilan kayfiyati ko'tariladi, ish supurishi ham yaxshi bo'ladi, samarali bo'ladi, ham uyga ham quvonib, uyga ham shu anaqasini taratadi. O'zingchi deganda, o'zing ham shu odamni bir chehrasida kulgi tabassum yaratib turib, o'zingga ichingga bir quvonch kiradi. O'zing yana keyingi ishlaringga boshqa tushuntirib berganda, keyingisi yoki masalan aytadiki, pul berayotganingda o'sha berayotgan pulingni yaxshiligiga ishlatgin. Mana shu pul senga yaxshilik keltiradigan, yaxshiliklarga foydalangin deb turib bergin deganda. Endi tushuntirib bergan nimagaligini, shu yerda o'zing ham mazza qilasan degan. U odam ham o'sha xizmat ko'rsatib yoki senga narsa sotib olgan pulini ichidan quvonadiki, mana shu duo bilan menga rozilik va baraka bilan kelgan deb. Shuning uchun mana shu 105 ta temadan iborat bo'lgan haligi kitob Robin Sharmani. Buni har kuni o'qiyman, balkim 5 marta o'qigandirman, balkim 10 marta o'qigandirman, uni sanamayman. Har kuni ochib bitta o'qib ketiraman. Ya'ni shu meni yaxshi ko'rgan kitoblarim. Murodxon aka, juda zo'r, zavqli suhbat. Men aminmanki, salkam mana 70 dan ziyod ko'rsatuv efirda bo'lgan bo'lsa, ana shular ko'rsatuvlardan biri bo'ladi. Juda chiroyli, samimiy suhbat bo'ldi. Xudo xolasa o'zini ko'plab muxlislariga manzur bo'ladi degan bittamiz. Nasib qilsa keyingi ko'rsatuvlarda albatta sizni kutib qolamiz. Xudo xohlasa sizni ichki dunyoyingizdan zavq oladigan yoshlarimiz bir ibrat oladigan, g'ayrat, shijoat ko'payishiga sabab bo'ladigan bir yaxshi namunali insonsiz. Endi ko'rsatuvimizda bir yaxshi an'anasi bor. Kelgan mehmonlar shu ko'rsatuv haqida o'zlarining iliq fikrlarini, bizning istaklar va tilaklar kitobida fikrlarni qoldirishadi. Shu imkoniyatdan siz ham foydalanasiz.
Aziz yurtdoshlar, N-Factor ko'rsatuvini Toshkent telekanalida kuzatib borishni unutmang. Shu bilan bir qatorda ijtimoiy tarmoqlarda YouTube, Facebook, Telegram, Instagram, Mover orqali ham ko'rsatuvlarimizni tomosha qilish imkoni bo'ladi. Biz esa bugungi ko'rsatuvda siz bizani yaxshi bir ruhlantirgan Murodxon akamga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Sizga kattakon rahmat. Hurmatli yurtdoshlar, bugungi ko'rsatuvimiz juda yaxshi bilimlarga boy bo'ldi. Men o'ylaymanki, bugungi ko'rsatuvdan bitta g'oya, bitta ilhom olsangiz va dunyo qarashingiz o'zgarishiga sababchi bo'lsa, biz o'z oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishdik deb hisoblaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.